Assalomu alaykum. Ukrainaning ikkita harbiy samolyoti urib tushirildi. Ukraina harbiy havo kuchlarining ikkita samolyoti Dnipropetrovsk viloyatiga urib tushirildi. Bu haqda Rossiya mudofaa vazirligi xabar berdi. Dnepr shahri yaqiniga Su-25 hujumchi samolyoti yo'q qilindi. Ukraina harbiy havo kuchlarining yana bir samolyoti Su-27 qiruvchi Krivoy Rog yaqiniga urib tushirildi, deyiladi xabarda. İkala samolyot ham havo hujumida mudofaa tizimlari tomonidan urilgan. Avvalroq esa Rossiya mudofaa vazirligi Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qarang, mega gener undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Dengiz osmonida Ukrainaning 6 ta raketasini tutib olgan haqida xabar bergan edik. Mudofa vazirligi Rossiya hududiga raketa uchirilishi terraktga urinish deb atadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya va Ukrainaning jami yo'qotishlari e'lon qilingan edi.